Otangni ruhini chirqiratsang, bergan sutimga rozi emasman. O'g'illarim, dadang rahmatlikni ham yilini berib oldik. Yotgan joylari ilohim jannatdan bo'lsin. Ha, onajon, nimasini aytasiz? Ey, dadam rahmatlikni ham kazo kazolar taniydi. Kimlar kelmadi deysiz? Oho. Albatta, ikkita qo'chqor so'ydik, 100 kilo guruch damladik. Ha, lekin san o'zingdan bilib hech narsa qo'shmadingda. Endi xudo xohlasa bu yog'i yaxshi kunlar. Yaqinda kelinoying bilan Dubay ketmoqchimiz. Oo, ana. Mazza qilib dam olib kelsak deymizda. Onajon, biz keliningiz bilan shu desangiz endi umraga borib kelamiz, xudo xohlasa. Hamma do'stlarim borib keldi. Hoji akalikdan ortga qolsak bizga yarashmaydi. Ey, manga qara, Umid. Umra deganda dadamni hajdan olib kelgan uzuklari ko'rinmaydi. Uzukmanda. E? A, katta o'g'il man bo'lsam, uzuk sanga nima qiladi? A, sen qiz farzand bo'lsang. Ey, to'xtang, to'xtang aka, kelishib olaylik. Axir dadamni man umraga uzatgan bo'lsam, uzuk sizga nima qiladi? Ey akalar, ozgina shoshilmayapsizlarmi? Dadamni kenja o'g'li manman, merosxo'ri ham man bo'laman-da aka. Qanaqasiga san bo'lasan? Katta o'g'il manman. Ha, bolalarim a. Aka, dadamni oxirgi paytlar sahrdan juda qiynalganlarini bilarmidingiz? Yo'q. Sizchi? Ostonadan yiqilganlaridan keyin juda orqa ketib qolib qiynalganlarini-chi? Sizchi, kenjatoy? Otam sizni sayohatdan kelishlaringizni intizorlik bilan kutib, ko'zlari to'rt bo'lib, ko'zlari ochiq ketganlarini-chi? Yo'q, hech qaysilar hech narsani bilmaysizlar. Lekin otamdan qolgan uzukni borligini bilasizlar. Sizlarga gap bo'lishi mumkin emas. Bitta arzimagan uzuk uchun tortishib talashib o'tiribmizda endi. Ana, ko'rdingizmi ona? Dadam hammasini bilardilar. Shu uchun ham uzuklarini omonat qilib menga tashlab ketgan edilar. Mayli, otamni uzuklari sizlarga, menga hech nimalari kerak emas. Menga otamni xotiralaridan boshqa hech nimalari kerak emas. Mana onam sog' bo'lsalar bo'ldi. Yo'lim to'sma, yolg'on dunyo, ketib olay, poyin tavof etib olay. To'xta, ey xalq, yetib olay. Tobut mingan otam mening, hech topilmas donam mening. Qoch, ey dunyo, tutma qo'lim. Yetar shuncha to'sding yo'lim. Mehrimga zor mehribonim. Tobut mingan onam mening.